Yer charchadi. Chiqindilardan, insonning beparvoligidan charchadi. Daryolarga tashlanayotgan chiqindilar sohillarga yetib, hayvonlarni nobud qilmoqda. Dengiz hayoti bu chiqindilardan aziyat chekadi, lekin inson hali ham tomosha qilish bilan ovvora. Plastik chiqindilarni iste'mol qilib qancha hayvonlar halok bo'lgan. Elektron chiqindilar, eski telefonlar, kompyuterlar, televizorlar tabiat uchun katta xavf. Ammo inson ularni tozalash o'rniga ko'pincha ijtimoiy tarmoqda behuda ishlar bilan band bo'ladi. Har bir chiqindiga chiqarilgan isrof bo'lgan ovqat aslida kimningdir tirik qolishi uchun najot bo'lishi mumkin edi. Chiqindi idishiga tashlash muammoni ozroq yengillatishi mumkin. Plastmassa idishlar tabiatda yo'qolmasligini odamzod bilarmikin? Biz har kuni tashlab ketadigan oddiy chiqindilar tabiatda o'nlab, yuzlab, hatto millionlab yil saqlanib qolishi mumkin. Bir necha daqiqada qo'limizdan chiqqan plastik yoki batareyka kelajak avlodlar uchun halokatli oqibat qoldiradi.